Garoçi Şirali Jo'rayev oilasidan manimcha qilingan ish bu. O'sha Zohir Shoh i tak dali. Ular meros bo'lib qoladi. Xo'sh, hali Şirali Jo'rayev hali she'r muallifi va hayot. Uni vakili, uni vakili. Kaver degan nima degan? Ariza bilan murojaat qilyapti. Yo'q, qarashib kaver degan nima degan? Deb, nimaga Jahongir Otajonov aytadi, Shohruxxon aytadi? Men aytsam, chunki bu Şirali Jo'rayev qo'shig'idi. Qolganlar, men shu qo'shiqqa rozilik beryapman. Haman oldu deyipman. Karvon, Gulbadan ve Atırgülüm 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 Koşu. Assalamu alaikum kadirli vatandaşlar. Sizler bugün videolarımızda kurduğumdan cüda hamursam. Eğer kanalımızda mehman bulsanız, patpisat sıra geliş katı kubasını basıp koşuyunuz sorup olamız. Ve bizim kanalımız rojlanışı öz kısağınızda koşukan olasınız. Bugün videolarımız Şirali Jo'rayevler oilasi. Yani Sanjay'a Karvon ko'rdim, Gulbadan va Atirgulim qo'shiqlarini aytishni taqiqladi va Sanjay intellektual mulk agentligiga chaqirildi. Bugungi videolarimiz mana shu haqida do'stlar. Videoga like bosib, ko'proq odamlarga ko'rish uchun podelitsiya qilib tarqatishingizni so'rab qolamiz do'stlar. Ya'ni Sanjayga Karvon ko'rdim, Gulbadan, Atirgulim qo'shiqlarini Şirali Jo'rayev tomonidan aytishga taqiq qo'yilmoqda va Sanjay o'z Instagram profillarida mana shu haqida qisqa bir videorolik qilib tayyorlab İctimai tarmaqlarga joylagan va mana shu videoni tomosha qilamiz do'stlar. Знает кто такие? Всё. Sanjar aka, Sanjar aka. Да. Да. Меня вот Zafar зовут. Я намного младше. Так. Я тоже вот как вы находился в Российской Федерации. Так. Уважение, всё остальное мы это видим, да? В первую очередь, сізді беріп, бұрны зуқанас үшін шақырмадым. Я тогда, когда я с вами разговаривал... Да-да-да, слушай, слушай. Я вас никаким образом не хотел обидеть, задеть. Нет, у меня к вам никаких претензий нет. Лично к вам и к вам. Окей, сізге манка претензиям его. Ман хоза, ман водам, блин, гэта жеп. Санжелеке, смотрите. Окей, херенеш, мы вазма рашты берем, зарам мы хорошо. Вазы берем. Вазы берем. Вазы хаман асан, вазы берем. Хоза, хаман асан. Яз берем. Хаман асан, яз берем. Просто смотрите, Акаджан, чтобы мы у вас, во-первых, времени отнимали, ваши нервы. Ничего страшного. Никаким образом. Ничего страшного. Что бы ни делали, Акаджан. Ничего мы страшного. Мы должны как-то просто ясность в это дело внести. Вот, да, капю, ман сран ищтым. Сиздеем, Зафар. Сиздеем ищтым. Сиздеем ищтым. Сиздеем ищтым. Дышот бек. Сиз Умараке, тору мы? Умараке. Sizlar meni hozir bu yerga chaqirganlaringiz sababi men Karvon qo'shig'i tak Gulbadanmi? Qaysi ikkinchisi? Yo'q, advokat. Karvon Gulbadan Atirgulim soz degan qo'shiqni avtorlik huquqlarini buzdingiz deb chaqirgansizlar. Hozir biz mana kak intellektual mulk agentligi. Prava intellektual sobstvenniy degan agentlik bor Toshkentda, mana shu chaqirishdi. Vobshim, men Şirali Jo'rayevni qo'shiqlarini aytganim uchun bular meni hozir chaqirib, короче, bu qo'shiqlarni boshqa aytmang degan fikrga kelishimni nima qilyapti. Shuning uchun men hozir Вот, Узбекистан Республикасы Адлия Вазирлиги Хузурдаги Интеллектуал Мук Агентлиги Директоры. Сыха кете, соке? Аке, камерлеге сыха ануны бызы болеет. Ман хону бызы, сыран оме епмен ку. Сыран оле епмен. Оазыңыз өзе? Гапыр мей тұрин пак. Рұқсатыңыз бары мен оазым өзірші? Па, сіз гапыр мей тұрин. Рұқсатыңыз бары мен оазым өзірші? Оке, сіз... 1999 модасы... Майлы, ман розы... Мұрожат бізасын шақырымсыз. Ман? Hozir o'zimni biladigan ishimni qilyapman, aka. Men lichna yomonlik ish qilayotganim yo'q. Kim chaqirsalaringiz. Vobshim, bu narsa tezroq tarqalsin, hamma ko'rsin. Garoche Şirali Jo'rayev oilasidan menimcha qilingan ish bu. O'sha Zohir Shoh i tak dali. Ular Usmon Azimga короче, ayt Sanjar qo'shini aytma. Любой shoir Birovni agar eski 100 yil oldin aytilgan qo'shiqlarni men aytyapman. Kechagi qo'shiq emas, kecha yozgan she'r bo'lsa ekan, u narsa uchun men masalan sudga bersa boshlansa. Shuncha yil internetda yotgan qo'shiq, hech kim eshitmagan, hech kim aytmagan qo'shiq, eshitgan bo'lishi mumkin o'sha eski yoshdagi o'sha yosh katta odamlar. Lekin shu paytgacha masalan shu qo'shiqlar yotgan internetda. Men shu narsani yangi qilib aytyapman. Men hozir mana shu agentlikka kelyapman, menga bular aytyapti, sen haqqing yo'q, bu qo'shiqlarni aytishga deyapti. Birovni haqqi, birovni qo'shig'ini tegishing mumkin emas deyapti. Unda shu joyini nazoring, qonun asosini aytaylik. Bu qo'shiq, ayting. Qonunda
muallif vafotidan keyin 50 yil davomida uni asarga tega olmaysiz. U varislarga meros bo'lib qoladi. Xo'sh, hali Sherali Jo'rayev hali she'r muallifi va hayot. Uni vakili, uni vakili. Kaver degan nima degan? Ariza bilan murojaat qilyapti. Yo'q, qarashib kaver degan nima degan? Kaver degan nima degan? Men qo'shiqni original qilib aytmayapman. Men uni yangi variantda, yangi yo'lda aytayapman. O'sha yangi yangi yo'lda aytish uchun rozilik so'radingizmi avtordan? Men asaringni o'zgartirib aytsam bo'ladi dedingiz. Shaxsan Usmon Azim bilan gaplashganman bu temada. Shaxsan o'zi bilan Karvon masalasida gaplashganman. Bu birinchidan, ikkinchidan, любой qo'shiqda, любой artist cover qilib aytib, nimaga Jahongir Otajonov aytadi, Shohruxxon aytadi? Men aytsam, chunki bu Sherali Jo'rayevning qo'shig'ida. Qolganlar ishi yo'q. Karoche, bo'ldi, men shu narsa uchun bu keldim. Iloji boricha bu narsani tezroq tarqatinglar. I karoche, o'shim, men shu yerda bu qo'shiqni boshqa aytmaydigan bo'lishim kerak. Men shu qo'shiqqa rozilik beryapman. Hamani oldi deyapman. Karvon, gulbadan va atirgulim atirini soch degan qo'shiq boshqa men tomonidan ijro etilmaydi. Shu narsaga mana shu odamlar meni majbur qilyapti bugungi kunda. Haqiqatan ham butun dunyoda cover qilib ashula aytadi, lekin O'zbekistonda hech qachon bir-birini ko'ra olmaydi, bir-birini podyashga qila olmaydi. Mana shu narsa bor. 100% bu narsani javobini beraman. Любой joyda qanaqa sharoitda bo'lsa ham aytgan gapimga javob beraman. Butun dunyoda cover aytishga ruxsat bor, lekin O'zbekistonga kelganda bizlar faqat cho'p olamizni chuqalaymiz bir-birimizni orqamizni. Oyog'imizdan bolta uramiz. Hech qachon ko'karmaymiz shu uchun. Mayli, men hozir men bular menga tushuntirish xati yozib ber deyaptilar, qo'shib aytmaysan deb. Men hozir tushuntirish xatini yozaman. Bundan keyin men aziz muxlislarim, mendan hech qachon Karvon qo'shig'ini, Gulbadan qo'shig'ini, hali chiqmagan, hali chiqmagan qo'shiq Atirgulim, Atirning soch degan qo'shiqni ham ular eshitib qolgan. Buni ham boshqa aytmaymiz. Так что o'zim qo'shiqlarim 18 ming olam, bittaga bitta, 1000 ta o'zim zo'r qo'shiqlarim bor. Bular Sherali Jo'rayev oilasi bilan birga, Usmon Azim oilasi bilan birga yostiqin tagiga qo'yib, qo'shiqlarni yotib, u dunyoga olib ketsin o'zlari bilan. Men roziman shu narsaga. Xo'pti, hammaga xayrli kun va yaxshi kayfiyat. Do'stlar, videorolikimizni ko'rgan bo'lsangiz, bu qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri va axir butun dunyoda cover qo'yilish mumkin, to'g'rimi? Xonanda Sanjay Karvon ko'rdim va Gulbadan Atirgulim taronalarini juda ham bir zamonaviy tarzda kuylagan va ko'pchilik muxlislar e'tiborini jalb qilgan. Va shu o'rinda xonanda Sanjayning ham bir qisqagina bir fikrlarini sizga aytib o'tmoqchiman. O'zbekistonda hech qachon hech birimizni ko'ra olmaymiz. Butun dunyoda hamma cover aytadi, lekin O'zbekistonda bir-birimizni oyog'imizga bolta uramiz. Shuning uchun ham hech qachon ko'karmaymiz degan xonanda Sanjay. Va mana shu videorolikka do'stlar, sizlar qanchalik sizlarning fikrlaring qanday, mana shu haqida fikrlaringizni yozib qoldiring kommentariyada va kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz va sizlar bilan kelgusi videoroliklarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Barchaga birdek omad.